Sotuvga qo'yilgan 57 sotuvli joyimiz abzoriga keldik. Bu joyimiz tadbirkorlar uchun juda qulay keladigan joy, sababi birinchidan plochdi katta, ikkinchidan hovlisi to'liq asfalt qilingan, uchinchidan katta fazaga hisobini olib, chetdan joylashtirilgan ekan. Yana bitta plyusi, 1800 kvadratli o'zini obyekti ham bor. Bu joy eski tovuq ferma bo'lib foydalangan ekan. Haligacha ishlab kelgan, ya'ni olib davom ettirishingiz mumkin. Xo'p, bu joyimiz manziliga keladigan bo'lsak, Yuqori Chirchiq tumani, Bolta deyiladi. O'sha Boltadagi asosiy chorrahadan 2-2.5 km ichkariga kirilar ekan. Bu yerda kommunikatsiyadan gaz suvi hammasi bor, faqat kanalizatsiya yo'q. Xo'p, hovlimizni tepadan ko'rinishi bitta ko'rsatib o'tamiz, sababi to'g'ri bir joy emas, ya'ni ozgina kirgan chiqqan joylari bor. To'liq ma'lumot berishimiz uchun uni ham ko'rsatib o'tishimiz kerak. Kimga bu joyimiz qiziqarli bo'lsa, egalari har bitta sotiga starting 10500 dan narx qo'yishdi. Kelib, tepasida turib, yaplasanglar, yana o'tiladigan joy bor. Hovlimizni hozir bitta to'liq obzorini ham sizlarga ko'rsatib beramiz. Salomat bo'linglar.